2012 yılda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan jismi rangda Lacetti'imiz, ikinci pozisi, kraskalari toza, saka diskka balon. Mana ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi, xudo xolasa kraska toza. Qancha yurgan bu aka? 186 ming yurgan, pultlari bor. Pultlari bor, hammadan sifatli. Konditsionerlar ishlayaptimi? Hamma joyda ishlayapti. Gazi 100 talik, dura? Pultlari bor, akkumulyator yangi. Oldilari bor. Kisvi rangda. Mana balon holatlari. Salonga keladigan bo'lsak, eshik holati, polik, sidinalar mana chekol bor, rul, magnitofon bor. Chissi bir rangda. Gaz balon 100 talik. Zapaskalar turibdi. Narxi necha pul aka? 8.5 ming kami bor. Bu tirichiligimizga aka, dehqonchilik tirichiligida mashina. Generalni beramiz a. Variant yo'llari-chi? Bo'laveradi. Bitta bersa bo'laveradi. Ha, bank orqali bitta oradi. Bir 3000, 3.5 ming pul borga chiqib oradimi? Chiqib ketdi. Bankda bersa. Assalomu alaykum aka, charchamasdan. Rahmat. 3.5 ming emas. 4 4dan chiqcha oshiq bo'lsa bank beraveradi qolgan. 4dan oshiqroqqa bank beriladi. Telefon qila olasizlar. Sir bo'lmasa bermaganingiz bo'lganmi aka, naqdga? Sir bo'lmasa. Birinchi bozor. Bo'la oladi aka. Telefon raqamingiz? 91lik 155 0057 raqamlarga telefon qilsa olsin aka. Bozoringizni bersin aka, telefon qilsa. 2018 yilda ishlab chiqarilgan mokri asfalt, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Hosillar chiroyli qilib ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Next uchimiz, xudo xolasa. Kraska qanaqa bunda aka? Kraska toza. Kraska toza. Gazi bormi? Yo'q, gazi. Xo'p, gazi yo'q ekan. Ikkinchi pozitsiya ham o'yinda. Xo'p, akkumulyator holati. Polik bor, bar. Toshingi bor oladi mahmud. Toshingi borgan bo'lsa ko'rar bani ko'rgan. Zapaskada damgirat balon kuluch bor. Yurgani qancha buni aka? Bu gapir ekan, 10-15 ming beraveraman. Yurgani qancha edi bu? 150 ming yurgan. 150 ming yurgan, kraska toza. Toza kraska. Metrit bosi bor, metrit bosi. Qolgan joyi yo'q. Narxi. Bu tomondan kraskasi yo'q. Narxi necha pul? Narxi 7700. 7700 kami bor. Sir bo'lmasa bermaganingiz qancha aka naqdga? Mashina bozoridan. Naqdga 73 qoladi. 73 qolishdi. Qo'shilib qolsa yuradi, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 97. 97lik. 417. 417. 17-77. 17-77. Variantga bo'lib berish yo'llari bormi? Bank orqali bo'ladi. Ha, bank orqali qilib beriladi. Yer qilgan shuni. Bo'la oladi aka. Unisichi? Avtomat. Avtomat yili necha? 17. 17-chi yil. Avtomat garovka. Kraska qanaqa bunda? 20%. 20% bor. Xo'p, 20% bor ekan do'stlar. Avtomat garovka oq rangda. Nexi so'ragan obunachilarimizga mana. Nexi 3.
Kanunları. Yürgeni kança bunun ki? 120 milyon. 120 milyon yürgen. Bu yan benzin. Bu yan benzin de. Akimlerden kollar ki. Aki kiraske kayırdı. Hayırlar da kiraske. Ben ayırdı. Kirili o da? Suda. Suda. Hop, avtomat karobka. Ko'rib turibsizlar, polik bor, Sidina Zavodskiy holatda. Ana ichlari. Joy to'g'ri. Bu ham benzin. Hop, benzin ekan bu. Zapaskalar bor. Shumka pul misti, shumka qilingan. Bunisi necha pul aka? 8200 shu. 8200 kami bor. Buni bermaganingiz qancha naqdga? Bu yerda qo'yib yozmasan o'ring. Keng karim aka. Telefon raqamini aytib qo'ying. 97lik 417 17 77. Telefon qilish orasin. Bank orqali ham chiqar ekan do'stlar. Telefon qila olasizlar mana shu yerda. Mana ikkita Nexus 3 bor ekan. Xo'p, azizlar obunachilar, 2021 ga 22 avtomat karobka mana ko'rib turibsizlar. Qo'qon mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlar berish harakat qilaman. Yangi yozilmagan ham. Yo'q, salon holatda. Salon holatda turibdi. Nomer taqib qo'yilgan ha? Mana balonlari. Salonga keladigan bo'lsak, xo'p, 1257 km yuribdi salon qismi mana. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Yangi mashina. Qator ko'rsatib qo'yaramiz. Ha, salon holatida turibdi. Akkumulyator yangi, gidravlika, konditsioner, ABS. Hidini qarayin buni. Kobul qilsam kobul. Yangis. Zapaskalar mana. Tushmagan. Kitoblari ham bor. Narxi nechi pul aka buni? 12300. Kami bor. Bozor qilishdi, demakki sir bo'lmasa naqdga 11700 qilishdi. 11700 qilishdi, qo'shilsa ketadi. Variant yo'llari bormi bo'lib berishga? Nechta pul beramiz oldindan? 7000. 7000 puli borga qanchaga chiqadi? 1 yilgacha chiqaradi. 1 yilga variantga chiqaradi. Gap yo'q lekin. Telefon qila olasizlar 7000 puli borga 1 yilga variantga. Telefon raqamingiz 93. 93lik 046 35 35 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersan aka. Yo'q. Xo'p, azizlar obunachilar, 2021 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Cobalt. Xo'p. Pozitsiya 2 mi bunda? 2. Ikkinchi pozitsiya kraska qanaqa? Toza. Kraskalari toza. Pakalini gazlari bilan-a? Bo'ldi. Xo'p, akkumulyator yangi. Konditsionerlar ishlayapti, bu yangi mashina. Yurgani qancha buni? 20 ming yuribdi endi. Balon yumshoqmi yo zavodskoy? Yumshoq balonlar qo'yilgan. Xo'p, 20 ming yuribdi endi atiga. Ishik holati folik. Sidinalar mana ko'rib turibsizlar, bari bor. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Ikkinchi pozitsiya mana, oq rangda. Arqani bir ezib qo'ying, ko'rsatib qo'yaylik. Gaz 90 talik, temir. 90 talik. Nafasga tushmagan.
Tankirat balon kulish turibdi. Gaz balon 90 talik, 4-chi pakalaydan. Yili nechchi balon? 2021 ekan. Nechchi so'rayapsiz? Un bir yarim kami bor. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa, tog'a. Sir bo'lmasa. 21 ekan. 20 mi? Sır bulmasa birime yanımız buldu mu abi? Başı bozordu. Kanta? 11-2. 11-2? O sözü yürüdü doğru olası. Generalini biremiz ha? Yok. Variant yolları bu mu? Bir işanalli adam mısa? Yok, bir yolu. Bir 5000 pulu var ya çıkardı mı? Kanta 6000? 7000? 11-2 oldu. Telefon rakamını aytib qo'yinglar bunga. 90lik. 90lik. 628. 628. 31. 31. 00. 00. Variantga qancha 7000 puli borga 1 yilga chiqaradimi? 8000 mi? Naqd bo'lsa uradi. Ha, naqdga ketadi. Bo'laveradi. Telefon qila olasizlar. 11-2 ga berilmayapti Qo'qon mashina bozoridan. 2013 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz mana, Cobalt so'ragan obunachilarimizga. Cobalt. Kiraskasi qanaqa? Oldi qanotda kiraskasi bor. Yana qayerda? Ikki oldi qanotda. Kapotda bor. Kapotda bor. Qanaqa bo'lgan endi u kiraska? Kiraska yengil ichib o'tmagan. Ichiga o'tmagan, yengil bo'laveradi. Balonlari o'rta holatda, yangi. Xo'p. Generalni beramiz. Yili nechchi buni? 2013 qancha yurgan? 212. 212000. Motor yaxshimi? Motor yaxshi. Motorlar yaxshi. 2-chi pozitsiyada endi bu, ha? 3-3. Ha, 3-mi? 3 avtomat. Avtomat emas. Ha. Mexanik. Mexanik. Bu Aziyami bu? Aziya shekilli. Bo'ldi. Gazda bor 90 talik temir. Akkumulyator holati. Kondisionerlar ishlayapti? Kondisioner ishlaydi balonlar. Balonlar yaxshi ekan holati. Xo'p, eshik holati Polik Sidina zavodiga holatda. Magnitofonlar bor. Pechga gumbillayapti-yu ishlab, ha? Şimdi çıkalım. Ha, bom bemala, bemala. Xo'p, bo'pti-da. Chiqadi. Cobalt'da ishq ovozlariga. Do'stlar, mana. Anaqa. Gazi 90 talik. Kelaragan bor aytib qo'ygan. Zapaski, zapaski balon. Zapaski ham unaqa tushmagan ekan, ha? Ha, yerga tushmagan. Gap yo'q. Damkirat balon tulich bor. Kelat ketdi. Alo, kimlar? Narxi nech bilinda, amaki buni? 8000 kami bor. Bermaganingiz bo'lgandir naqdga. 7000 ga bergandim. 7000 ga bermadingiz. Qo'shilsa yuriladi, ha? Bo'lib berishga variant yo'llari chi? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Bo'laveradi. Generalni beramiz, telefon raqamingiz? 91 91lik 691 691 55 55 65 raqamlarga telefon qilsa olsa. Bozoringiz bersin. Mashina shu yerda ekan. Mashina Dang'aranning mashinasi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling aka. Xo'p. 6 beradi, 9 beradi. Yaxshi. Yaxshi. 6 ga sotib borasmi eshigiga? Kelin nechchi edi aka? Yili nechchi edi aka? 15. 2015. Menga shu tomoni yaxshi, meni ranik qilmayman o'zimni. 2015. Yaqinlab bo'lib kelsanlar shunga yaqinlashib qo'yadi. Endi akam o'zlar nomladi. O'zlar qutuldingiz siz. Sanab yuzi ketib bor uxlaveradi. Ne? 2015 5900 ga baraka bo'l. Ozman. Qani qiyom? Baraka.
Hey, hey delmişler hazır. Nefes lanrasla bir iş kulap kelti derim bakalım. Hazır, Zeklat bir yerim. 2015, 5900'ye baraka bo'ldi hozir mana Qo'qondan. 5000 yurgan ekan. 95 ming. 95 ming yurgan. Kiraska toza. Toza deyapti. O'zining nomidan o'tkazmay. Yaxshi kunlarga buyursin. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Namangan mashina bozoridan Lacetti'imiz. Do'stlar, Lacetti olaman desalar, mana shu Namanganga kelaverasizlar, polni mana shu Lacetti ekan. Hammasidan bor ekan. Saka diskka balon, kiraskalari toza ekan. İkinci pozisyon ise ok rengde, yani kızı kuşlar olsa bağlanıp telefon kulağırsılar. 170 170 mi yürüyen? 180 motor. Akümülatör kulağırdı. Yenge kene. Yenge. Hop, sakı diske balon. Balonlarım yenge bu dağınızın. Yumuşak. Tutte yumuşak balon. Xo. Musiqani paslab turam. Xo. Polik bor, Sidina Zavodskoy bar bor. Ikkinchi pozitsiya mashina 170 ming yurgan. Magnitofonlar bor. Salon yaxshi. Aka bu tirishchilikmi bu? Dehqonchilik. Tirishchilik da mashina. Alo. Ada. Hop, ustalar yas. Patrol potens shu kurtdan o'tib, men pas berdim, dasetli bozorga. Zapaska turibdi mana. Kami bor. Ha, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. Sir bo'lmasa bermaganingiz bo'lmaydi. 8000. 8 ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Xudoxonasi. Variantga bo'lib berishgachi. Yo'q. Faqat naqdga. Generalidanmi so'zingiz? Ha, generalidanmiz. Ha. Sakni сразу bo'ladi. Сразу bitadi xudoxonasi. Telefon raqamingiz? 93lik. 173. 00005 raqamlarga telefon qo'yasizlar. Bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan qora rangda ko'rib turibsizlar, 185 ming yuribdi mashina. Kiraskalari qanaqa aka buni? Kiraskasi qanaqa? Petnosi bor aka. Petnolari bor. Ichiga yetmagan. Yo'q. Balonlari yaxshi. Yaxshi. Ikkinchi pozitsiyami bu? Bir. Birmi bu? 18 motor, gazi bor, 100 talik. 100 talik gazlari buni akkumulyator yangi. Pulti bor. Xo'p. Ichlari mana ko'rib turibsizlar, lilolim chexollar qilingan, bar bor. Magnitofon. Balonlar ko'rsatdik. Gaz balon 100 talik. Skoçak. Zapaskalar turibdi. Ne
Narxi necha bo'ladi? 7200 kam bor. 7200 kami bor, kelishtirib berasiz. Generalni beramiz aka? Generalni beramiz. Variantgacha bo'lib berishga. Variantga 1-2 oy qo'yib beramiz. Qilib beraveradi, 1-2 ming yetmay qolsa, bir ishonchli odam bo'lsa qilib beraveradi. Sir bo'lmasa bermaganingiz bo'lgandir mana shu bozorda. 6200 ga beraman. 6200 ga bermadingiz, qo'shilsa yuradi. Aha. Telefon raqamingiz 94 644 902 telefon qila olasizlar Namangan mashina bozoridan. Bozoringizni bersangiz.